Ne canım dedem beni, mehribonim dedem beni zulmatlardan olib chiqib bizga baxtlar bergan dedem. Bizni urushmadi. Yoshgina qizaloq o'z onasining to'yida o'gay otasi uchun aytgan she'rlarga o'zi chidab tura olmasdan yig'lab yubordi. Aziz vatandoshlar, ushbu qizaloqqa aytadigan ikki og'iz gapingiz bo'lsa, kommentariy sizlar uchun ochiq marhamat. Va video rolikni like bosib tarqatib qo'yishingiz iltimos so'rab qolamiz. Ayrim oilasini hurmat qilmaydigan insonlar ko'rib saboq olsin deb qolardik. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, video rolikni o'tkazmay albatta kerakli ikki og'iz gap va keyin video rolikni davomini qo'yib beramiz. Aziz vatandoshlar, ko'ryapsizlar, manzara chiroyli. Biz Sankt-Peterburgdamiz. Mana shu yerda biladiganlar biladi. Bu Moskovskiy metro va shu yerdan o'sha aeroportga ketguncha yoki kelguncha musofirlarimiz obязательно shu metrodan pasatga qilib yo kirib yo chiqib ketishadi. Aziz vatandoshlar, ko'ryapsizlarmi? Lenin bobomizni haykali ham bor. O'sha Leninni ko'pchilik tansa kerak. Xo'p, aziz vatandoshlar, bizada hali ham o'sha arzon biletlar va registratsiya, deport, zapret proverkasi hali ham bor, ishonchli. Ko'pchilik so'raydi, o'sha deportni ochib berasizlarmi aka deydi. Akalar, deportni ochamiz, lekin sizlarni o'sha qaysi nima bo'yicha sizga zapret qo'yilgan yoki deport qo'yilgan uni bilmasdan turib, sizlarga men ochib beraman deb turib va'da bermayman. U va'da beradiganlar mashinadek bo'ladi. Biz birinchi, ya'ni birinchi etapda tekshiramiz. O'sha bazani proverka qilamiz. Proverka qilgandan keyin siz qaysi statya, qaysi punkt, qaysi stranitsa bo'yicha zapret qo'yilgan inspektor yurist xodimlarimiz tekshirib chiqadi va keyin natijasini aytadi. Agar siz O'zbekistonda bo'lsangiz, qarzingiz bo'lsa, to'lolmasangiz, bu yerda bir odamingiz bo'lmasa, to'lolmasangiz, uni ham biz to'lab beramiz. Albatta, biz musofirlarimiz uchun xizmatdamiz. Bemalol murojaat qilib olsa, pastdagi nomer, WhatsApp, Telegram, bilet hammasi uchun. Alloh rozi bo'lsin. Ne canım dedem beni, mehribonim dedem beni zulmatlardan olib chiqib bizga baxtlar bergan dedem. Kimler bizni urushmadi? Kimler bizni haydashmadi? Hamma biz kechgan paytda bizga bag'rin ochgan dedim, kimni tinim nima bilmadingiz, hech kimdan kam qilmaysiz dedi jonim dedim men.